Nima ish qilasiz o'zi? Onamni gummaxonim qilib beradilar. Yakshanba kuni Nazarbekdagi mol bozorga chiqib sotaman. Mol bozorga chiqib gummaxonim sotaman degan. Ey, gummaxonim sotib sinimni qanaqa qilib boqmoqchisan? Manzilda adashibsiz, kuyov bola. Qani bitta ko'tariling bu yerdan. Gumma xonimlar bor. Keling aka, gumma solingmi? Gumma? Kerak emasmi? Gubay bormikan? Bor aka. Nechi hisob? Beshta. Bo'ldi aka. Gumma xonimlar bor, gumma xonim. Aka, gumma xonim yemaysizmi? Rahmat. Kimdir kashni tushib qolibdi aka. Topib qoldim endi. Xo'p, aka. Shu klient narsa tushib qoluvdi. Endi buni egasini qayerdan topaman a? Ha, mayli. Ichida noyob narsalar ham bor ekan. Ko'rib qolsam beraverarman. Gumma xonimlar bor. Gumma olmaysizmi? Aka, gumma olmaysiz? Ya, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, men sizni 3 kundan beri qidirib yuribman. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Mana kashilyo sizniki emasmidi? Maniki edi. Ichini ochib ko'rdim, ma'lumotingizni topish uchun. Bitta tekshirib oling. Xudoga shukur, turgan ekan. Siz gumma sotasizmi aka? Gumma sotaman aka. Bo'lmasa bitta mazasini ko'ringlar. Xo'p bo'ladi aka. Mana aka. Xuddi onam qilgan gummalariga o'xsharkan borib, sizga aka zo'r taklif bor. Bo'shashingizga qarab shu nomerga bitta telefon qiling, yana xabarlashamiz. Xo'p aka. Rahmat sizga. Xo'p aka. Qayoqqa ketyapsan? Sadida dastlab ichki mashinasi buzilib qolibdi. Tekstilga dastlabki bor edi, olib chiqib ketyapti uni. Dastavkani menga berganda, san ichkari kirib detskiy plastikani to'g'irla, tushundingmi? Hop. Keyin men tanlovga hozir narsa zakaz qilib yuborganman. O'shani qabul qilib olasan. Baraka toping. Yaxshi qilib joylashtiribsiz. Shuncha gummaxona ochimiz-yu, shu plashatkani qilmamiz-da, hamma narsacha Ravshanxonni fikri bilan bo'lyapti. Baraka topsin. Kim u hozir? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, gumma xonim zakaz qilgan ekansizlar, olib kelib berdim. Dastavkani olib keldingmi? Men olib keldim aka. Yaxshiyam sinimni senga bermanman. Bo'lmasa eshikma-eshik yurib gummaxonim sotib yurardilaring. To'g'ri qilgan ekansiz aka, siningizni bermasdan. Hozir shu oddiy gummachi Tarlodagi katta gummaxona rahbari. O'tarsiz siningizni olib.